Hamma-hammaga assalomu alaykum. GoCodingGo'ga xush kelibsiz. Bugungi darsimizda biz Reactda fragment haqida, ya'ni fragment tushunchasi haqida ma'lumot olamiz va JavaScript ifodalaridan foydalanish, ya'ni JSX da JavaScript ifodalaridan qanaqa foydalanish haqida bilib olamiz. Qani bo'lmasa boshladik. Keling, counter JSX failiga yana ozgina qo'shimcha qo'shishga harakat qilamiz. Bu joyda button yarataman. Bu nomi increment button bo'lsin. Tushunali, ya'ni oshirish ma'nosidagi button. Bu joyda ko'rayotgan bo'lsangizlar, tagiga qizil chizib qo'ydi teglarimizni. Buning sababi JSX quyidagi ma'lumotni o'qay olmaydi, tushunalingmi? O'qishga ruxsat bermaydi. Xo'p, buning sababi nimada? Sizlarga oldingi darslarda aytib o'tdim, JSX Reactning create element degan funksiyasidan foydalangan holatda bizaga elementni DOM element sifatida qaytaradi. Tushunalingmi? Birinchi yoziladigan nimamiz, obyektimiz bu joyda nima? Oddiygina elementning nomi. Tushunali? Keyin bu joyda elementning turli xil attributlari yoziladi. Bizda hozircha bu pustoy, hech narsa yo'q va bu joyda elementning ichidagi elementlar yoziladi. Tushunalingmi? Aynan o'sha orqali bizga JSX texnologiyasi nima qaytaradi? DOM elementini qaytaradi. Xo'p, biz endi bu joyda child'ni yozadik, yozamiz dedim, to'g'rimi? Lekin bu holatda nima bo'lyapti? Bu joyda hash bir aloqada yaratilyapti. Ya'ni hash bir aloqada yaratilyapti bu joyda. E'tibor berayotgan bo'lsangizlar, i button aloqada yaratilyapti, tushunarlimi? O'shaning uchun bu holatda xato beradi. Shuning uchun asosiy elementga olib qo'yish kerak, asosiy ota elementga olib qo'yish kerak. Buning uchun bizga Reactning fragment elementi yoki oddiygina div elementdan foydalansak bo'ladi. Tushunarlimi? Mana divni olaman, oxirini kopiya qilib olaman va bu joyga o'tib tashiman va bizga ko'ryapsizlar. Nima bo'ldi? Hech qanaqa qizil yozuvlar bo'lmadi va yo'qoldi hammasi. Oddiygina o'tadigan bo'lsam kodimizga hello world so'z chiqib turibdi. Tushunarlimi? Endi kelinglar bu haqida yana ham yaxshiroq ma'lumot olishga, ma'lumot berishga harakat qilaman. Xo'p, bizda mana div, ya'ni global nimamiz bor, divimiz ID'si root bo'lgan. Uning ichida yana bitta div bor. Bu biz yaratgan div. Xuddi boyagi bu joyda yozgan divimiz bor-ku, aynan o'sha div. Mana ID ham berib tekshirib ko'rishimiz mumkin. ID test deylik. Mana ID'si test bo'ldi. Endi bunga o'tadigan bo'lsak, mana ID'si o'shani test bo'ldi. Tushunarlimi? Mana yaqinlashtirib qo'ydim. Xo'p, endi biza bu divdan foydalanishimiz ortiqchada o'zi aslida. Nimaga kerak? Misol uchun, bironta element sifatida agar biz har bir JSX faylni ketma-ket mana shu div bilan qaytarib bersak, bizning ichimizda ichma-ich ketgan divlar oshib ketadi, to'g'rimi? O'shaning uchun React Fragment degan tushunchani qo'shgan React dasturiga. Ya'ni bu JSX da React oddiygina pustoy tag degan ma'noni bildiradi. Mana React.fragment. Quyidagi ko'rinishda foydalanish mumkin. Mana nima qilamiz endi? Rootni ochadigan bo'lsam, buni ichida to'g'ridan-to'g'ri hash bir va button bor. Endi bizada boyagi div yo'q bo'lib ketdi. Tushunarlimi? Bu nimani nima sababdan yaxshi? Bu bizada ichma-ich aralash divlardan qutqaradi. Tushunarlimi? Buni boshqacha foydalansa ham bo'ladi. Ya'ni React demasdan turib fragmentni o'zini bu joyda import qilishni o'zida ham hech narsa natija o'zgarmaydi. Tushunarlimi? Mana oddiygina hash bir va button. Davom etadigan bo'lsak, qaranglar, bu joyda fragment deb yozib o'tirishni ham endi erinchoq dasturchilar xohlashmagan va buni ham o'chirishga maslahat berishgan, ya'ni oddiygina shunaqa tegni ham endi React Padishga, ya'ni JSX Padishga qiladigan bo'lgan. Tushunarlimi? Ya'ni oddiygina shunchaki pustoy tegni o'zini qo'yib ketasiz va yana ishlatasiz, oddiygina holatda ishlayveradi. Tushunarlimi? Bu bizda fragment vazifasini bajarib beruvchi tek hisoblanadi. Aynan o'sha fragmentni o'zi ham bizga faqat pustoy div yaratib beradi xolos, tushunarlimi? Yoki div yaratib bermaydi. Ya'ni pustoy div emas, shunchaki pustoy elementdan o'raydigan wrapper React element. U hech qanaqa tag nomiga ega emas, shunchaki pustoy o'ragich, tushunarlimi? Shunchaki o'rab turadi hammasini qamrab. Xo'p, yana bitta narsani aytib o'tishim kerak. Bu joyda mana return bor, to'g'rimi? Mana return qilib, biz agar kausini qo'ymasdan turib, bu joyga mana fragmentni ochadigan bo'lsam va quyidagilarni kopiya qiladigan bo'lsam. Mana. Kopiya qilib, dasturimni sahnat qilsam nima bo'ladi? Return mana bu joyini o'rab qo'ydi. Mana o'zi value qilib qo'ydi. O'shaning uchun bizda doimo JSX qaytarayotgan paytda kausdan foydalanishni maslahat beriladi, ya'ni React nima dasturchilariga. Tushunarlimi? Endi bu joyda hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Oddiygina elementni qaytaradi xolos. Tushunarlimi? Buni o'chirib tashlasak ham bir xil natijani olamiz. Bir xil natijani olamiz. Mana nimaga o'tadigan bo'lsak, browserga o'tadigan bo'lsak, oddiy hello world so'zi chiqib turibdi.
Tushunarli. Keling, endi davom etamiz va JSX texnologiyasida JavaScript ifodalarini qanaqa foydalanish kerakligini bilib olamiz. Ana ketdik. Bu joyda oddiygina o'zgarmas, ya'ni hardcore ko'rinishida oddiygina hello world so'zi turibdi. Endi buni biz ma'lum bir o'zgaruvchi orqali chizib beradigan qilaylik. Keling, oldin state haqida ozmuncha gaplashib o'tamiz. Xo'p, state bu har bir komponentaning o'ziga tegishli bo'lgan obyektlar yig'indisi, ya'ni obyektlar to'plami hisoblanadi. Bu yerda ixtiyoriy turdagi obyektni yaratishingiz mumkin. Oddiygina JavaScript obyekti qanaqa yaratilsa, xuddi shunaqa yaratiladi bu joyda ham. Misol uchun testing testing name. Oddiygina testing name. Xo'p, bu joyda adressni ham yaratish mumkin. Oddiygina shunchaki xohlagan turdagi obyektni yaratish mumkin demoqchiman, xolos. Tushunarlimi? Bu joyda o'chirib tashlayman va bu joyda oddiygina counter yarataman. Count, mana count birinchi qiymati 0. Tushunarlimi? Xo'p, endi bu joyda H1da aynan o'shani chaqirishga harakat qilaman. Bu joyda hello worldda kelinglar. Mana shunday ko'rinishda turibdi va biz this, ya'ni this orqali counterga murojaat qilamiz va uning ichidagi state ni olish uchun tochkadan keyin state yoziladi. Va endi state ni o'zi obyekt bo'lgani uchun endi uning ichidagi ma'lum bir field ni olish uchun, ya'ni maydonini olish uchun yana tochka qo'yiladi va quyidagicha count yoziladi. Bo'lsak, bu tomonda bizda 0 qiymat chiqib turibdi. Tushunarlimi? Davom etamiz. Endi esa biz keling, buni ham oddiygina span ga almashtirib qo'yaylik. Span. Xo'p, endi buning ichida turli xil amallarni bajarish mumkin. Ya'ni bu jingalak kaustani ichi bizda JSX da JavaScriptdan foydalanishga ruxsat beradi. Tushunarlimi? JSX ning yana bitta formulasi bor. Buni aytadigan bo'lsam, HTML plus JS. Tushunarlimi? JSX teng HTML plus JS. Bu aynan xuddi shu backgroundida aynan shunga mos narsa turibdi deb tasavvur qilishlaringiz mumkin. JSX nima? JSX HTML plus JavaScript deb tushunsanglar bo'ladi. Xo'p, endi bu yerda turli xil amallarni bajarish mumkin. Ya'ni JavaScriptda qanaqa amal bajarishingiz mumkin bo'lsa, bu yerda ham xuddi shu amalni bajarishingiz mumkin. Tushunarlimi? Mana 22 plus 22 degan bo'lsam va kodimizga o'tadigan bo'lsam, bizda hozir saqlanib qolishim kerak-ku. Bizda mana 44 degan qiymat chiqdi. Tushunarlimi? Keling, endi bu joyda render funksiyadan keyin bitta funksiya yaratamiz. Bu funksiyamizning nomi format number bo'lsin. Format number funksiyamiz oddiygina funksiya sifatida yaratiladi. Error functionni hali keyin o'tamiz. Bu joyda mana nima qilsam bu funksiya return qilsin, ya'ni qaytarsin bizaga this.state tochka countni tekshirsin oldin. Agar countimiz 0 bo'ladigan bo'lsa, ya'ni ternary operatordan foydalangan holatda bizaga 0 degan so'zni qaytarsin. 0 yoki qo'yish uchun quyidagicha qo'yiladi. Yoki nima qaytarsin? This tochka state tochka countni o'zini qaytarsin. Tushunarlimi? Endi format numberni bu joyga chaqirib qo'yishimning o'zi kifoya bo'ladi. Format numberni chaqirishim uchun avvalambor this, ya'ni counterga murojaat qilaman va tochka qo'yib, mana format numberga murojaat qilishim mumkin. Tushunarlimi? Mana format number va bu joyda mana shuni chaqirib qo'yaman, kifoya. Xo'p. Bu joyda mana 0 ko'rinyapti mana. Ko'rganlaringizdek 0 chiqib turibdi. Ya'ni bu yerda endi bu funksiya keldi va shu joyda funksiyaga murojaat qilindi va this state ni tekshirdi oldin. Agar state ni qiymati 0 bo'ladigan bo'lsa 0 ni qaytar, aks holda state dagi count ni o'zini qaytar dedi. Endi biz bu joyni 5 qilib boshqatdan tekshirib ko'ramiz. Endi bizga 5 degan qiymat qaytayapti. Tushunarlimi? Ya'ni bu joyda JSX da JavaScript ning ixtiyoriy ifodalardan foydalanish uchun quyidagi kavs ichiga yozishni o'zi kifoya qiladi. Xo'p, kelinglar endi kodimizni yana ham toza yozishga harakat qilamiz iloji boricha. Bu joyda bitta constantda ko'rinishida obyekt yarataman. Bu obyektim qanday ishlaydi? Mana this.state endi state'dan destructing sifatida countni olamiz. Mana countni oldik va aynan o'sha countni endi bu joydagi hammasidan qo'yishimiz mumkin. Tushunarlimi? Mana ikkita joyda kodimiz uzun bo'lib ketgani uchun shuni qisqartirish uchun this state tochka degan joyga belgiladik va o'shaning uchun va o'shandan keyin klavishdagi control d yoki command d ni bosamiz. Agar kimdadir macOS sistemasi bo'lsa command d, agar kimdadir Windows sistemasi bo'ladigan bo'lsa control d. Tushunarlimi? Mana ikkita tomonga kursor o'tdi va o'shalarni o'chiramiz va shuni o'zi orqali to'liq ishimiz yakunlanadi. Tushunarlimi? Mana oddiygina yana oldingi holatda ishlab turibdi. Bu joyni 0 qilib yana bir bor tekshirib ko'ramiz.
Shunday qilib bugungi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Bugungi darsimiz hammaga manfaatli bo'ldi degan umiddaman. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Aytgancha qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying.